Birleşken Milletler Teşkilatı Baş Assambleyası'nın 75. sessiyasında nutq so'zladi. İnsan manfaatları için hizmet verilen muhim takliflerini ilgari sürdü. Bugün günde pandemi tufayli vücutga kelgan iqtisodiy turg'unlik natijasida aholining iqtisodiy faol qatlamining kambag'allashish darajasini oshib ketishi alohida ta'kidlab o'tildi. Bu arada Prezidentimiz ushbu masalani BMT'ning keyingi sessiyasida sessiyaning asosiy mavzusi sifatida ko'rib chiqish va global summit o'tkazish masalasini ilgari surdi. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilayotgan masalalarning yechimida ilmiy jamoatchilikning o'rni alohida ahamiyatga ega. Birinchi navbatda ilmiy jamoamiz hududlarga chiqib, viloyatlarning makroiqtisodiy ko'rsatkichlarini tahlil qilib va ularni rivojlantirish bo'yicha o'zining strategik rejalarini ishlab chiqish asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Ilmiy jamoamiz o'zining talabalari bilan mana shu hududlardagi muammolarni o'rganib, iqtisodiy xaritalarni ishlab chiqib va kelajakda mana shu talabalarimiz va professor o'qituvchilar o'zlarining ilmiy tadqiqot ishlarini mana shu yo'nalishga qaratadi. Talabalarimiz o'z navbatida kurs ishlarini, bitiruv ishlarini aynan o'zini yashayotgan hududdagi muammolarda kelib chiqib, bu yerda aholining bandligini ta'minlash masalasiga qaratgan holda yangi loyihalarni, biznes planlarni ishlab chiqiladi. Bu biznes planlar kelajakda investorlarga taqdim etiladi, hokimliklarga taqdim etiladi va ular natijasida ushbu hududlarda qo'shimcha ish o'rinlari yaratiladi. Bizning oldimizga qo'ygan maqsadlarimizdan biri ushbu tashkil etilgan markazlar hududlarning ijtimoiy iqtisodiy ko'rsatkichlarini yaxshilab, aholining farovonligi uchun xizmat qilishi zarur. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarni to'liq qo'llab-quvvatlaydi va uning faol ishtirokchisi bo'lib